Misol uchun shunaqa video olish xohlayapmiz. Uning uchun nima qilishimiz kerak? Oldindan tayyorlab olgan videoyimiz bor. Mana shunaqa ko'rinishdagi video. Oldindan tayyorlab olgan rasmimiz bor. Aytaylik, mana shunaqa ko'rinishdagi rasm. CapCut'ga kiramiz. Videoni joylab olamiz. Videoning uzunligi taxminan 4 sekund, bizga bu yetadi. Endi pastda naложение knopkasi bor. Добавить наложение. Boyagi rasmimizni joylab olamiz. Rasmimizni videoning tagida joylash, aniq joylab olishimiz uchun ozgina surib olishimiz kerak bo'ladi. Rasm uzunligini ham videoning uzunligiga tenglashtirib olamiz. Mana. Endi qiladigan ishimiz pastdagi rasmli videoni belgilab turib, удалить фон knopkasini topamiz. Удалить фон, Chroma key. Chroma keyda telefon yashil joyini ko'rsatib qo'yamiz. Mana intensivность knopkasi bor, sal ko'tarib qo'yamiz. Galishga bosib qo'yiladi. Endi pastdagi video belgilanib turibdi. Sal ko'tarishtirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi videoni belgilab olamiz. Создать копию knopkasini topamiz. Bosamiz. Endi наложение knopkasi bilan pastga tushirib olamiz. Ikkinchi paydo bo'lgan kopiya videoyimizni birinchi videoni tagiga olamiz. Bu ish barmoq bilan qilinadi. Endi pastdagi videoni belgilab turib, umumiy videolarni ozgina surib turgan holatda удалить фон knopkasini topamiz. Удалить фон, удаление с параметрами. Bu yerda qiladigan asosiy maqsadimiz удаление с параметрами degan joyiga stakan bilan bizani o'zimizni qo'limizni ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Uning uchun ikkita barmog'imiz bilan videoni sal kattalashtirib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu ozgina qulaylik yaratadi. Mana endi bitta barmoq bilan belgilab ketyapman. Stakan va o'zimning qo'lim. Shu yerda bir xatolik mana o'tib qolishi mumkin. Ko'pchilikda bo'ladigan narsa qo'l bilan stakanni emas, tanani ham ko'rsatib berdi. Buni qaytarish uchun быстрое стирание knopkasiga kiramizda tanali joyi shunaqa qilib tozalab tashlaymiz. Yana kamchiliklari bor, mana ko'rishingiz mumkin. Mana joylarni tozalab tashlayman. Galishkani bosib yuborildi. Endi qiladigan ishimiz mana videoni ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi video belgilanib turibdi. Belgilanmagan bo'lsa mana boshiga yana bir marta belgilab oldim. Telefonni ramkasini o'zimiz xohlagan joyimizga kattalashtirib olishimiz yoki surib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana misol uchun mana aylantirib ko'rsatish ham mumkin bo'ladi. Joyiga keldi. Endi tekshirib ko'ramiz. Video tayyor bo'ldi. Eksport knopkasini bosib chiqib ketamiz.